Ortingda hamsiyalar nima qilib yurganini bilasanmi? Ana shu yetib yuradi. Qonun qoidaga ham qaramay, yo'lga chiqolmayotgan qilib yuradi. Halingni biling, jirda. Saratonda o'pkan. Hey, chovib chovib qotib ketuvdi, qolganini yana orqasidan o'zi sozlatuvdi, rashtga o'xshaganlarni deyapman, eslatib qo'yapman. Hammasini. Hammasini videoga kirib o'tirgan. Buni baribir rashtda qilib yurmasa bo'lmaydi. Keyin tovuq sho'rba ichib, qirqini ila chillatish kerak. Rizikini chaqiring. Hammasini syomka. Assalomu alaykum. Hammasini ol buni. Yaxshimisiz? Kelib qolibsiz. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Hammasini ol. Ol. Blogerni ham ol. Yerlarga chovib. Hammasi. Ha, olamiz ha. Kel, sen bilan ham ko'rishib qo'yamiz. Orqada qotib oldindiroq. Ha, ha, she'la ketdi. Oldindiroq. Ha, oling mana shu yerda. Hop. Hujjatim mana kim qo'l ko'tarib chiqib ketaman men aytdim. Qo'l ko'tarib chiqib ketaman. Hujjatim mana kim? Nima maqsad? Ketsinlar. Yo'q, men hujjatimni isbotlab beraman. Mayli, Men qo'l ko'tarib chiqib ketaman, qo'l chiqib ketaman.